Endi o'yinda hammalaring guvoh bo'ldinglar. Ma'lumotim bo'yicha mag'lubiyatga loyiq o'yin ko'rsatmadik. Qayerdadir boshlash bo'lmadi. Birin boshda o'tkazilgan gol o'zgina bollarga ta'sir qildi shekilli. Bizda ham hali nima deydi? Momentda bo'ldi, ura olmadik. Turon jamoasini g'alaba bilan tabriklayman. Bu hozir bu o'yinni esdan chiqarib, keyingi o'yinlarga tayyorgarlik qilishni boshlaymiz. Kelib, bu o'yinni kelib tahlil qilamiz. Qayerda nima kamchiliklar, nima xato qilgan bo'lsak, shuni ko'rib chiqib, shuni ustida ishlab, shu keyingi o'yinlarga tayyorgarlik qilishni boshlaymiz. Nega o'zi futbolchilik faoliyatingiz davomida ham hujumchi bo'lgansiz? Hujumchilar qanday o'sha imkoniyatlardan foydalanish bo'yicha katta tajribaga egasiz? Bugun o'sha o'yin mazmunimizga yaqqol vaziyat bo'lmasligi xususida aytsam. Futbolda hamma narsa bo'lishi mumkin. Shunaqa paytlar bo'ladiki, 20-25 metrdan tepganingiz kirib ketadi. Muhim vaqtlar Bəzi uşaq 1.5 metr, 2 metrdən vura bilməz. Bu nəyə zərər verir? Məşğulatda hər vaxt biz uxturub gələmiz hücumçulara. Farqı yox. 1 metrmi, 1.5 metrmi, yarım metrmi? Hamma vəziyyətdə gol yaylandırış kerak. Bunu yana kəlib görüb hal qılamız. İndi hazır mən şu vəziyyətdə özümə özümün gəlib 3 mərtə, 4 mərtə, 5 mərtə mən şu vəziyyəti versəz, hazır uradı. Lakin kerakli joyda qanaqadır mən şu xatolik bo'ldi. Endi o'sha agar o'sha momentda agar gol bo'lganda o'ylashimcha o'yinni boshqacha tus olib ketardi. Keyingi turda Farg'ona derbisiga guvoh bo'lamiz. Istiqlol neftchi. Juda ko'plab muxlislar bu o'yinni kutib turishibdi. Mana shu o'yin haqida ham ozgina fikr bering. Endi hozir kelib bolalar bilan aytaman, yana bir marta bu o'yinni ko'rib chiqib tahlil qilamiz. Neftchiga ham har doimdagi qanaqa boshqa o'yinlarga tayyorgarlik qilayotgan bo'lsak, nefti bilan o'yinga shunaqa tayyorgarlik qilamiz, lekin derbi degan maqom juda bir nima deydi, futbolchilarga уже buni aytishni hojati yo'q. Hamma vaqt Vodiy derbisi, yana kelib-kelib Farg'ona derbisi juda bir qiziqarli bo'lishiga aminman. Endi ko'ramiz, tayyorgarlik qilamiz. Hali hamma ko'p o'yinlar oldinda. Har doimda tayyorgarlik qilib, nechchi bilan o'yinga kutamiz endi mana shu. Javoblar uchun rahmat. Jurnalistlarga savol. Jamoamiz bu ishni bo'lsa-da, ikkinchi ishni juda faol shuni bu ishni bilan shunaqa faol qilgan Endi menimcha birinchi bo'limga biz yo'lni ham hisobga olish kerak, chunki 2 soat yo'l yurib keldik, menimcha xolisizmi yo'q, baribir bollar o'tirib kelib, uzoq yo'l yurib, menimcha boshlasangiz nima deydi? Hali o'yinga kirishib ketish qiyinroq bo'ldim deyman. Ikkinchidan ham harakat qildik, birinchi bo'limda ham yaxshi bo'ldi, hujumlarimiz yaxshi, lekin shu oxirgi nima deydi? Nuqta qo'yayotgan vaziyatda hech kim o'zini ko'rsata olmadi. Asosiy bo'lib shu deyman, shu yo'l yurib kelganimiz, 2 soat yo'l yurib kelganimiz hozirgi jamoaga ta'sir qildi deb o'ylayman.